Assalomu alaykum Zafar Umro obunachilari. Mana Xudo xolasa 14 kunlik paket. Xudo xolasa mana 2-fevral kuni yana ketmoqchi bo'lib turibmiz. Shoshilinglar, boradiganlar bo'lsa joylarini egallab, telefon pastda telefon nomerlariga murojaat qilib, shoshilinglar, o'zim bilan birga borasiz, birga kelasiz. Hamma ziyoratlarni, sayohatlarni, ziyofatlarni birga o'tkazamiz Xudo xolasa. Madina Munavvarada Xudo xolasa 2 kecha 3 kunduz, Makka mukarramada Xudo xolasa 11 kun bo'lamiz. Madina Munavvarada Uhud tog'i, Xurmo bog'i, Qiblatay masjidlariga, Quba masjidlariga, undan tashqari avvalo payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning ravzalariga birinchi o'rinda olib kiriladi. Hamda Makka mukarramaga borganimizda Arafat tog'iga boramiz, Muzdalifa, Jamorot, undan tashqari Nur tog'iga, undan tashqari sayohatlarimiz Sil dengizdagi olib boriladi. Bundan tashqari yana kelishib oladigan bo'lsak, Toyifda lekin kelishilgan holatda olib borilyapti. Sababi Toyifga yosh katta odamlarimiz qiynalib boryapti. Boruvchilar bo'lsa, uni ham maslahat qilib, iloji bo'lsa kengashi hammasi xohladigan bo'lsa, guruhlar bilan borib Toyifga ham sayohat qilamiz. Agar Toyifga boradigan bo'lsak, ikkinchi marta o'zimizni yana qayta umra qilamiz. Pastdagi nomerlarga murojaat qilib shoshiling. 2-fevral kuni Xudo xolasa inshaalloh Toshkent Jidda reys bilan ketamiz. Hammalarni taklif qilib qolamiz. Bemalol pastdagi nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin.